Ma'lum ki, joriy yilning 3-fevralida davlatimiz rahbari tomonidan ichki ishlar organlarining ekspert kriminalistika sohasini zamonaviy ilm-fan yutuqlarini keng joriy etgan holda yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror imzolandi. Endilikda vazirlik ekspert kriminalistika bosh markazi tuzilmasida genetik tadqiqotlar va shaxsning genom axborotini davlat ro'yxatiga olish bo'limlari faoliyati yo'lga qo'yiladi. Hozir shu haqda Mazkur qarorda belgilangan vazifalar ijrosiga bag'ishlab o'tkazilgan davra suhbatida Ichki ishlar vazirligi ekspert kriminalistika bosh markazi va uning hududiy bo'limlari vakillari, akademiya professor o'qituvchilari hamda kunduzgi ta'lim kursantlari ishtirok etdi. Tadbirda yangi qarorning mazmun mohiyati batafsil tushuntirildi. Bevosita professor o'qituvchilar va kursantlarimiz bilan birgalikda ushbu qarorimizning mazmun mohiyatini chuqur anglagan holda har biriga yetkazamiz. Mazkur vazifalar tarkibiga zamonaviy fan va texnikaning ilg'or yutuqlari, raqamli texnologiyalar, kriminalistikaning yangi ilmiy usul va vositalari bo'yicha samarali o'quv amaliyot jarayonlari kiritilishi ko'zda tutilmoqda. Endilikda vazirlik ekspert kriminalistika bosh markazi tuzilmasida genetik tadqiqotlar va shaxsning genom axborotini davlat ro'yxatiga olish bo'limlari faoliyati yo'lga qo'yiladi. Shuningdek, shaxsning qo'l barmoq va kasb izlarini olishga mo'ljallangan mobil elektron skanerlar bilan tezkor xizmat faoliyatida foydalanish yo'lga qo'yildi. Shuningdek, o'qotar, pnevmatik, gazli, signal beruvchi, sovuq, uloqtiruvchi va boshqa qurollar, ularning o'q dorilarini, o'q o'tkazmaydigan maxsus himoya vositalarini, elektroshok qurilmalari, pirotexnika buyumlari va portlovchi materiallarni sertifikatlashdan amalga oshiruvchi davlat muassasasi tashkil etilmoqda. Shuningdek, Ichki ishlar vazirligi akademiyasida qaror bo'yicha shartnoma asosida ekspertlik, biometrik identifikatsiya, ilmiy tadqiqot va axborot xizmatlarini hamda sohaga oid boshqa pullik xizmatlarni ko'rsatish huquqi berilmoqda. Nigor Elmurod va Abbos Otbosarov, Zamon informatsion dasturi uchun.